Dadam puli yo'q, olib berolmaydilar. I, to'xta, to'xta, voy esim qursin, voy esim qursin. Aka, mana bu oygi biznesdan ulushingiz. Beraman deb esimdan chiqib qolibdi. Buni olib qo'yasiz. Urra, endi dadamning pullari bor. Yes, endi qo'g'irchoq olamiz. Uka, o'zingni oilang, bola chaqangga ishlatsang-chi. Aka, oilada barakani bir kishiga berar ekan. Sizni, opa ukalarimizni ham rizqini menga qo'shib beryapti. Aytganday, bu opamniki, bu ukamniki. Ularga ham siz berib qo'yasiz. Siz bersangiz boshqacha bo'ladi. Ukajon, joning omon bo'lsin. Ja o'ylamang. Unaqa sizni yaxshi ko'rganimdan emas. Pul topayotgan odam aka ukalarga ziqnalik qilib bermasa, barakani undan olib oiladagi boshqa birontasiga berar ekan. Barakam o'zimdan ketib qolmasin deb beryapman. Bo'pti. Boringga shukur, ukam. Kichkinaligida bir mayizni bo'lib yegan aka uka, opa singillarni ulg'ayganda dunyoni bor boyligi ham ularni jigarchiligini uzolmasin deganlar bitta like bosib qo'yamiz. Aka uka aziz.